Istalgan asalim mani, chiroyli, mana namoz o'qib yotibdilar, mani jonim, peshinlarni o'qiyaptilar. Shunaqa asal, qarang, qanaqa yuraklari zo'r uryapti. Asalim, mana oyijoniga: "Oyi, man zo'rman, boshim katta emas, chiroyli", deyapti. Poliklinikada mana qo'rqitishibdi: boshi katta, qorni katta, eti undoq, beti bundoq deyishgan. Bizani mana zo'r apparatlarimizda ko'ryapmiz, bola yaxshi rivojlanish, mana глазной Ko'chalarni впадина lari. Ko'rmasinmi boshini ikki Ana tarafdan? Xuddi bir anaqa qilgandek va rosa namozxon bola bo'ladi deb. Bu mani o'g'lim, jonim mani. Ko'p ko'rasizmi shunaqa? Man anaqa shu sajda, da shunaqa sajdada holatda turgan bo'ladi, bolalarni juda shunaqa ko'p bo'ladi, ko'ramiz. Bu da. Ollohni mo'jizasi. Mana, o'zinglar qaranglar, qo'li boshida, ana. Ana. Вообще. Ana qiladi-ku azon. Man jimirishib ketdi, mana qo'llarim мурашка bo'lib ketdi, chunki bunaqa bola adasi qanaqa inson, oyisi qanaqa inson, mana o'g'il.